Qadir do'stlar, albatta dasturimiz davom etadi. Aytib o'tishimiz joizki, biz charm qo'lqop ustalari bilan faxrlanamiz. Ular doimiy ravishda turli musobaqalarda doimiy ravishda bizni xursand qilib kelishgan va xursand qilishda davom etishadi. Lekin ularning zamirida juda og'ir mehnat va albatta murabbiylarning juda katta hissasi bor. Tavtologiya uchun zo'r, lekin aynan shunday. Shu sababdan ham mana shu yangi yil shukuhi bilan yurtimizga o'ziga xos tabriklari bilan bugun o'z oilasi bilan Qilichevlar oilasi tashrif berishgan. To'lqin aka Qilichev, Farruh aka Qilichev va ularning oila a'zolari. Assalomu alaykum. Keling, sizlarda hali mavzu ko'p. Mana bu bolakaydan boshlaymiz, chunki biroz avval bildim, yana bir men yaxshi ko'radigan sport turlaridan biri xokkey bilan shug'ullanar ekan. Xokkeymisiz? Ha. Assalomu alaykum hammaga. Ha. Men xokkeyman. Ha. Men 3 yil xokkeyda qatnashaman. Ha. Binagor jamoasida. Hujumchi, himoyachi? Men hujumchiman. Ha. Chap tomonda o'ynayman. Yangi yil bayramini yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Yangi yilda yangi yil keladi. Bugun 2021 bo'lsa, 1 yanvardan 2022 yil bo'ladi. Hamma tabriklaydi. Sovg'alar berishadimi? Ha, hammaga berishadi. Arizalar nima sovg'alar ekan sizga bu yil? Hali bilmaysizmi? Yo'q, hali. Ha, vaqt bilan kelib qolamiz. Mana shu yerda shirin qizchalar ham bor ekan. Bekinib turtdilar. Yangi yil bayrami yoqadimi sizga? Ha. Ha? İsminiz nima? Jasmina. Jasmina xon, yangi yil bayramini nimaga yaxshi ko'rasiz? Ertcha bo'ladi, qaroq qizlar bo'ladi. Sovg'alar berishadimi sizga har doim? Ha. Siz xursand bo'lasizmi sovg'alar olgandan keyin? Ha. Bu yerda oramizda futbolistlar ham bor ekan. Dilshod To'xtabekov, alangali salom berilgan holda. Sizgacha yangi yil bayrami yo'q deb to'xtab turing. Isminiz nima? Ramzan. Ramzan. Siz yangi yil bayramini yaxshi ko'rasizmi? Ha. Yo'q, siz mana futbolni ham yaxshi ko'rasiz-a? Qaysi komandaga muxlislik qilasiz? Messiga. Messi muxlislari bor ekan. Yangi yil bayramida nima sovg'a olishni xohlardingiz? Buyurtma berishingiz mumkin-da hozir? Nima sovg'a qilsin senga? Messi to'p olib kelsinmi bitta? Tushundinglar-a? Siz ismingiz nima? Timur. Timurbek, siz qaysi sport bilan shug'ullanasiz? Boks. O'zimizgilar paydo bo'ldi, ha. Boks bilan qancha yildan beri shug'ullanasizmi? Yangi yil qancha bo'ldi? Kechagina birinchi o'rin oldik akam bilan. Men 26 yosh, akam 30 yosh. Birinchi o'rin oldik. Ko'rdinglarmi? Endi dadlar javob beradigan o'zi bokschilar bo'libdi. Yangi yil bayrami yoqadimi sizga? Nimasi bilan yoqadi? Qor yog'adi, acha bo'ladi. Har doim katok uchamiz. Sovg'alar berishadi. Yangi yil kirib kelayotgan paytda uxlab qolmaysizmi? O'tiramiz akam bilan, ertalabgacha. Aka siz bo'lsangiz kerak-a? Ha, keyin otman bu yoqqa to'lib, uzr, bu yoqqa o'tib olamiz. Demak, sizning ismingiz nima? Kamron. Kamronbek. Zambokschisiz. Kecha necha vaznda birinchi o'rin oldingiz? 32 kg. 32 kg vazn toifasida birinchi o'rinni qo'lga kirdik-a. Endi siz yangi yilni qanaqa yaxshi ko'rasiz? Yangi yil eng yoqtirgan bayramim. Yangi yilda archa, sovg'alar bo'ladi. Har yili qayoqqa boramiz, park, shunaqa joylarga. Aha. Nima sovg'a olish xohlardingiz mana shu yangi yilda? Bitta telefon olish xohlardim. Rusumi net shart emas, o'zlar bilib qolsa kerak-a. Avvalambor assalomu alaykum, kayfiyatlar qanaqa? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar bayramona. Birinchi navbatda mana shu oila a'zolari bilan mana shunday sayillar qilishni o'zi xush ko'rasizmi? Ha, bir 3-4 kun oldin bir kelib ketuvdik oilaviy, aylanib bolani aylantirib ketuvdim. Bevosita yangi yil shukuhi bormi? Bor, sezilib turibdi. Sezilyapti. Mana endi tabrik yo'llashingiz mumkin yurtga. Nima desam, butun O'zbekiston ahlini, butun O'zbekiston sportchilarini kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Ularga yangi yutuqlar, yangi zafarlar tilab qolaman. Oldimizda mana 2022 yil Osiyo o'yinlari turibdi. O'sha Osiyo o'yinlarida vatanimizning bayrog'i yuqorilarda porlashini tilab qolaman. Ey rahmat. Endi biz biladigan, biz yaxshi ko'radigan, biz hurmat qiladigan inson albatta To'lqin aka qilish. Endi hammani hurmat qilamiz albatta. Endi To'lqin akani alohida biz yaxshi tanaymiz. Xokkey o'rta turadi. To'lqin aka, sizda qanaqa kayfiyat? Kayfiyat yaxshi. Ko'rib turganingizdek, mana shu yangi yil
arafasida biz sayrga chiqdik. Men sayr qilishga shu bolalarni aylantirib archani mana yangi yil nimasini sal his qilsin deb ularga xursandchilik ulashga chiqdik. O'zimni shaxsiy savolim to'g'inaga siz uchun mana shu yil ortda qolayotgan 2021 yil qanday o'tdi? Juda yaxshi o'tdi. Men uchun juda baxtli yil hisoblanadi bu yil. Chunki bu yil bunaqa yil men uchun qaytarilmasdi. Har bir yil o'z qaytmaydi, lekin bu yil meni shogirdim, o'zimni lichni shogirdim. Mana shu butun O'zbekistonimizning o'g'loni Bahodir Jalolov olimpiada chempioni bo'ldi. Murabbiy uchun olimpiada chempioni chiqarishdan ortiq baxt yo'q. Buni ustiga yana boshqa shogirdlarimiz Murodjon Ahmadaliyev, Isroil Madrimov va boshqa va hokazo shogirdlar yana yutuq ustiga yutuqlar olib keldi. To'qinaganda nigohlardan ham bilib tursa bo'ladi, bu qanchalik samimiy mana shu so'zlar ekanligini. Yangi yil bayrami bilan yurtdoshlarimizga o'zingizning tilaklaringiz. Hamma yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Chin yurakdan mana shu o'zimga, o'z oilamga nima tilasam ularga ham shuni tilayman. Mana shu bu yil 2021 yil olimpiya yili bo'lgan bo'lsa, endigi yilimiz Osiyo o'yinlari yili hisoblanadi. Hamma sport sohasidagilarga shu Osiyo o'yinlarida g'alaba, O'zbekiston bayrog'i baland ko'tarilishini tilab qolaman va xalqimizga sog'lik, prezidentimizga sog'lik. Hamma mana shu kim bizga muxlislik qilayotgan, kim biz uchun duo qilayotganlar, mana shu butun O'zbekiston xalqiga tinchlik tilayman va yangi yil har doim omad olib kelsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yana bitta narsa bordi, sizlarga ham, jurnalistlarga ham alohida sog'lik, omonlik har doim bor bo'linglar ish faoliyatlaringda, chunki sizlar bizlarni mana shu xalqimizga yordam beradigan insonlarsizlar. Sizlarni ham tabriklayman. Rahmat kattakon. To'qinaga bizning bir tilagimiz bor. Hozir aytib o'tdi, bunaqa yil boshqa takrorlanmasa kerak deb, har yillari shunday o'tsin deb tilakdosh bo'lib qolamiz. Yangi yilingiz bilan.